Kechki payt bolajonlarni uchalasini ham cho'miltirdim. Ha, maza qildinglarmi? Ha, maza qildik. Endi bu sochlarni yaxshilab tarab, quritib qo'yamiz. Ha. Jonlarim, sizlarga o'tgan safar mana buni ko'rsatuvdim, juda ko'pchiliginglar olibsizlar. Sizlarga ham yoquvdi. Ha. Mana shundan singlimga ham подарка qiluvdim. Buni endi sizlarga ham oldim. Voy! Menga pushtiring. Mana pushti как раз sanga yashil oldim. Menga yashil yoqadi. Распаковка. Qani, ochamiz. Voy! Qaranglar. Mazza qilib ishlatasizlar endi. O'zinglarni filminglar bor, tanlashmaysizlar. Ra'noxonni sochi o'ssa, unga alohida olib beramiz, a? Endi esa ochamiz. Qani? Ketdik. Ух ты! Chiroyli, ranglarini qara. Voy, rang-barang qarang. Voy, mana shu film juda zo'r. Olinglar mana shuni. Mazza qilib sochinglarni quritasizlar. Voy. Buni qayerdan olgansiz? Man hozir отметка qilib qo'yaman, xo'p, kirib ko'rasan. Xo'p deydi. Asalim, maniki вообще, ana o'zi jingalak qiladi, насадка lar bor. O'zimnikini ham ko'rsataman hozir. Qani, ochinglarchi. Ocha olasizlarmi? Давай, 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 кто первый? Maniki pink ekan. Green. Green color. Aha. Voy! Voy, pink rang ekan. Voy, mandaka. Voy, mazza bo'lar Endi ekan. mani papa. Voy, muncha chiroyli. Qani? Endi buni ocham. Voy, opanda boshqacha ekan. Sanda ham shunaqa насадка bor, go'zalim. Bir xil ikkalovingniki. Mana. Faqat rangi boshqacha. Да. Nomeri qaranglar. 481 Faridaxonniki. A Gulrayxonniki necha ekan? 495. Насадка si укладка uchun. O'zini Man tarog'i ochaman hozir. Bu fen quritish uchun. Mama, hozir ham buni ochaman. Ayjon. Sanda ham укладка uchun katta прям nimasi, объемный укладка uchun bu. Ko'rding, opangnikidagi. Даже opangnikidan ham katta ekan. O'zimga o'shaga. Voy, sochi taragijon. Вот видишь, у вас одинаковые. Voy, manda bunaqa bor ekan. Ух ты! Ko'rding? Укладка bo'ladi.